kudretini görmedik mi bana 6 ay devamında bo'layotgan bu sınav ne fakat sizu bizni butun kurrayi zaminni tiz cho'ktirdi. Bitta milligram kelmaydigan virus bilan tiz cho'ktirdi. Xudo demaydiganlar xudo duvordi. Shu sababdan ko'pchilik insonlar 5 mahal namoz o'qishlikka o'tishdi. Ko'pchilik insonlar harom xarishdan qaytishdi. Yevropa mamlakatlarida cherkovlar masjidga aylantirilindi. Cherkovlarga musulmon imomlarni olib kelib poplar azon aytirishdi. Koreyalarda it boqishlikni taqiqladi, mutlaq taqiqladi. Nimadan? Shu virusdan. Agar shu narsa bo'lmaganda, shu sinov kelmaganda, ahvol nima bo'lardi? O'zi undan oldin nima ahvol edi? İnsoniyat haddidan oshuvdi. Nafaqat insoniyat, musulmon xalqlar, musulmonman degan insonlar haddidan oshuvdi. Hozir butun dunyo xalqlari bir ulug' bir jang maydoni deyakanki, eng ta'jibli joyi dushman ko'zga ko'rinmaydi. Qaysi tomondan kelishligini biz bilmaymiz. Qaysi burchakdan bizni nishonga olyapti bilmaymiz. Balki yonimizdagi xotinimizdan yoki ko'chadan kelayotgan o'g'limizdanmi yoki bir joyga borganda o'sha ko'rishgan bilmaymiz buni qayerdaligini. Agar bilsak ekanki qochardik. Birodarlar biz Allohni biror bir ne'matini qadrini bilmayotgandik. Xususan tekin bo'lgan ne'mati shu havoni qadrini bilmayotgandik. Bilmasdik, uni narxini ham bilmasdik. Hech bir tashkilotda havoni narxi muncha degan narsani eshitmagansiz. Yo birortangiz shuncha yildan beri olayotgan nafasingizga haq to'lamagansiz. To'lasak ekan bilamiz uni. Shu kasalga chalinib 20 kun, 25 kun kislorodli balonda yotganlar bo'ldi. O'zini videoga olib, menga tashayapti, duo qiling ustoz, xudo shifo bersin. Ko'rib achinasiz, rahmingiz keladi, duo qilasiz. Qarang, shu yigitlarni ba'zilariga shifo berdi, lekin ko'pchiligi dunyodan o'tib ketdi. Alloh rahmat qilsin. Juda zo'r yigitlar edi. Diniga xizmat qiladigan, topganini xudo yo'liga xizmat qiladigan yetim yesirlarga xomiy, masjidlarga xomiy yigitlar edi shular. Alloh rahmat qilsin. Qilgan bu xayrli amallarni o'zlariga hamroq qilsin-ku, dunyodan o'tishdi. Boyagi sog'ayganlar aytayaptiki, men o'sha kislorodli balonda nafas ola olmasdan qiynalib yotganimda bir doktor, bir professor kelsaydi-yu, "Ukam, mana bu og'zingdagi bu kislorodli mana bu maskani yech. Hozir bitta ukol qilaman yo bitta tabletka beraman." Avval qandoq nafas olayotgan bo'lsang, xuddi shunday olasan degan insonga uy joyim, mashinalarim, do'konim, dachamni shundoqqa berishga rozi bo'ldim deyapti. Berardim agar shu ishni qilsa men berardim. Qaytmas edim, Allohga qasam, ko'chada qolsam ham faqat bir maza qilib erkin nafas olishlik uchun berardim shuni deyapti. Lekin ming afsus, bunaqa odam chiqmadi, topilmadi deyapti. Hiç kimni qo'lidan hiç narsa kelmadi. Alloh shifosini bergan ekan, shu Alloh qudrati bilan shifo topib, mana alhamdulillah, hali ham o'zimda emasman, hali ham qiynalib turibdi. Hali ham o'sha nafas olishida siz bizga o'xshab, ja erkin olayotgani yo'q. Qarang, jonni shirinligi shu darajadagi, tiriklikni qadri shu darajadagi, boylar, puli borlar Xitoydan 5 litrlik kislorod balonni 1400 dollardan olib kelib uyga qo'yib qo'ydi. Bir nechtasini olib kelib qo'yib qo'ydi. Noboda shu kasallikka chalinsam, balinsaga borgunimcha shundan foydalanib boray. Balinsaga borganimda agar menga ulaydigan kislorod balon bo'lmasa, shu bilan jonimni saqlab turay deb 1400 dollardan olib keltirib qo'ydim deyapti. Mana nafasni qadri. Endi bitta havoni qadri shu darajada ekan, narxi shu darajada ekan. Sizni bizlarga bergan bu tanamizdagi a'zo, bu vujud, bu kurrai zamin, xonadonimizdagi xona bolalar, oila, hammasi bu sharoitlarni qadri qancha ekan birodarlar? Mana shu arzimas 6 oylik o'tgan muddat har qandoq insonni ibrat olishlikka kifoya qilarlik sinov bo'ldi. Xulosa qilishlikka arzigulik sinov bo'ldi. Lekin bundan xulosa olganlar oldi, xatosini tuzatdi, Allohga qaytdi, tavba qildi. Lekin hali ham o'sha o'zini yo'lida, shayton yo'lida yurganlar qancha? İçib yurgan,
fohishalik zino qilib yurganlar qancha? Masjidlar bekildi. Mustabid sovet davrida kommunistlarni qilichi yalang'och turgan paytda ham bitta bo'lsa ham masjid ishlab turgan bir viloyatda. Bitta bo'lsa ham masjid ish yopilmagan. Eng qilichi yalang'och din, afyun, din bo'lmagan narsa degan paytlarda, ahli ilmlar qatag'on qilingan paytlarda bitta bo'lsa ham masjid faoliyat ko'rsatgan. Lekin hozir shu sharoitda masjidni bekilishligi bu juda katta bir musulmonlar uchun bu talofat edi, musibat edi. Lekin nima uchun qilindi? Sizu bizlarni saqlashlik uchun vaqtincha bo'lsa ham qilindi. Qarang, o'sha masjid bekilgandan keyin 3-4 kundan keyin mahallada bir bilaman, hali namoz o'qimagan, namoz o'qiganligini eshitmagan men ham da bir. Shu namozxon bo'pti, masjidda ko'rdim degan gap bo'lmagan. Shular bilan ko'rishib qoluvdik. Ey qoraga, ja chataq bo'ldi de ish. A nimasi chataq bo'ldi? Ataylab so'rayapman. Uni maqsadini bilib turibman. Nima chataq bo'lsam, qarang, masjidlar bekilib qoldi de deyapti. Senga nima? Masjid bekilsa senga nima? Qachon sen masjidga qatnab qotirib ibodatni masjidda o'qiding? Qani et, bir oxiriga batta masjidga borganingni menga aytib ber. Qachon bording? Bekilganiga mana 4 kun bo'ldi. Oxiriga namozni qayerda o'qiding? Endi harakat qilyapmiz, endi namozga. Shuningni gapirgin-da, sen o'zingni jamangaligi musaffo musulmon qilib ko'rsatmagin, sen munofiq basharayni menga musulmon qilib ko'r, men seni kimligingni bilaman. Men namoz o'qimasligingni ham bilaman. Masjidga bormaganligingni ham bilaman. Endi masjid yopilganda go'yoki musibat kelganda chata bo'ldi deb g'amcha kelyapsan. Mana xudo xohlasa masjidlar ochilar, yana ko'ramiz shu g'amingni qandoqligini. Masjidni barakoti, masjiddagi ibodatlarni, duolarni sharofati, qarang, masjid ochilmasdan oldin bir 700 qancha ham bo'lib turgan sifr raqamlar masjid ochilishidan teng yarmiga kamaydi. Nega? U masjidda duo bo'lyapti. Allohga qasam, har bir masjidda mana shu yurtimizdagi baloni ko'targin deyapti. U masjidga borayotganlar ichida mayli mahalladagi bir kambag'alroq bizga nazarimizga ilmagan inson bo'lishligi mumkin, lekin shuni duosi yetib turgan bo'lsa-chi? Shuni duosi yetib turgan bo'lsa-chi? Shuni duosini Alloh qabul qilib turib, Allohim bizlarga mana bu imkoniyatni berib, men bandam, mana ko'rdingmi meni baytimni qadrini, jamoatni namozini fazlini bildingmi endi, qadrini sog'indingmi? Mana endi senga masjidlarni yana ochib beraman, qani seni bir ko'raychi? Ixlosingni, muhabbatingni deb ochib berdi. Musulmonlar xursand, qarang. Telegramlarda kelyapti, palon kundan masjidlar ochiladi, 17-chi avgustdanmi ochiladi. Palon bo'ladi. Tabriklaymiz, qoraka tabriklay, muborak. Nimadan? Hayit bo'lmasa, boshqa bayram nimagasa? Masjidlar ochilar ekan-ku. Musulmon inson shundoq bo'lish kerak. Musulmon inson mana shundoq hassos bo'lish kerak, g'ayratli bo'lishlik kerak. Endi mana shuncha milliard behisob pul sarflandi. Men balinsalarga ko'p bordim. Shu taklif qilishdi. O'tdagi sharoitlar Alloh rozi bo'lsin. Agar o'zing qival sharoitingni qilsa, uyimizni sotib u narsalarni biz qila olmaymiz. Mashinamizni sotib u sharoitni qila olmaymiz. Davlatimiz rahbarlari Alloh rozi bo'lsin fuqarolar uchun avvalgi holatga qaraganda 10 barobar o'sha asbob uskunalarni olib kelib qo'ygan, bitta insonni atrofidagi o'rab qo'ygan asbob uskunalarni ko'rsangiz, shular xudo biladi bir bittasi 3-4 ming dollardan kam bo'lmasa kerak. Qop qora habash vrachlar tepasida turib xizmat qilyapti. U bilmayman qayerdan, Afrikadan chaqirilganmi, boshqa joydan chiqib, qop qora negrlar turib, o'sha bemorni tepasida 24 soat turibdi. Xizmat qilyapti. Nima uchun? Yurtboshimiz Alloh rozi bo'lsin, bitta fuqaroyimizni sog'ligi biz uchun hamma narsadan muhim deyapti. Shukrullohi subhanahu va taala bi ta'zimi lahu va shukrul muluki bi du'aylahum degan bir ibora unvonil bayonda keladi. Alloh taologa bandani qiladigan shukri, banda Allohni dargohida ta'zimda tursin ekan.
azim qilsin. Bo'ynini eksin. Alloh san Robbimsan, men seni bandangman. Tamam. Bandalikni tan olsin. Dunyo podshohlaridan biri, dunyo avliyolaridan biri ro'para kelib qoldi. Menga nasihat qiling hazrat dedi. Nasihat qila boshladi. Sen kasırını abat kılıp, kabrini barbat kılıp insansan dedi. Bunu da kolumdan korsattı. Kim yetaliydi? Padişah'a karab çok yapıp yetaliydi mi? Yetip görsün ki. Sen kasırını abat kılıp, kabrini barbat kılıp insansan dedi. Şunu bilgin ki, abat köyden hiç kim haraba köyge barmaydı dedi. Doğru eytesiz dedi. Menge hacetiz var mı dedi. Üçte hacetim var dedi. Kılalıysan mı? Kılaman dedi. Kanaka hacet. Ben umurum muzaytırıp koygun dedi. Kolunla kesildi. Ya bu kolumdan kemiydi dedi. Azrail aleyhissalatu vesselam canımge haridar bulup kegende şunu kaytar var ki beni canım hap gitmesin dedi. Bunu yem kıl almayayım ben dedi. Üçüncüsü beni cehennemden kutkarıp cennetke kırgızıp koygun dedi. Bunu yem kıl almayayım ben dedi. Sen bu mesela kul ekensen dedi. O değil kul ekensen. Sen padişahmas ekensen. Sen kul ekensen. Beni kulge hiç kanaka hacetim yok deyip gitti. Beni Allah'ın vali dostları, mert dostları kanda böyledi. Padişahlarga qanday nasihat qiladi, o'zini ojizligini ko'rsatib qo'yadi. Qo'lidan hech vaqo kelmasligini ko'rsatib qo'yadi valiy zotlar. Qulligimizni tan olaylik. Robbimizni buyukligini oldida ta'zim qilaylik, bandani Allohga qilgan shukri shu ekan. Mana kechagunda internet tarmoqlarida mana shu o'pka kasalligiga chalinganlarga tabiiy shifoni aytib turibdi. Namoz o'qiguvchi inson namozda sajdaga borganda 30-33 marta Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la miqdoricha tursa, qarang o'sha bosh yerga qaraganda o'pkani oxirgi qismlari ishlamay turgan qismlariga havo yetib shu ishlab ketar ekan sajda holatiga borganda. Mana tabiiy. A bizlarchi hozir namozlarimizni xuddi tovuq don cho'qigandek tapillatib o'qib tashayapmiz. Yo 3 marta yetamiz yo yetmaymiz, tapir-tupir o'qiyapmiz. Mana bitta namozdagi sajdaning sharofati bizlarni mana Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın tarihlerde, sirahlerde keledi. Onalarımız rivayet kigeller. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem keçkurun turup namaz okudular. Birinci raketke Sure-i Bakara'nı zam kıldılar. Rükuge bardılar. Sure-i Bakara'nı miktarıcı rükude turdular. Rükudan kayttılar. Secdege bardılar. Secdede Sure-i Bakara'nı miktarıcı secdede turdular. Tasavvur kılın iki yarım para Kur'an okuginçe kança vakit getirdi. Eng tez o'qigan inson qori yarim soatda o'qisa kerak balkim 2 yarim porani. Yo'q, yarim soatda o'qisa kerak. Yarim soatda sajdadagi turgan inson, rukuda turgan insonni qarang. Payg'ambar aleyhissalom o'zlarining shaxsiy ibodatlarida shundoq qilgan ekanlar. Ummatga buyurmaganlar, "Men shundoq qilyapman, sizlar qilgan taxtada ham biz qila olmasdik, buyurganlarda ham qila olmasdik bu narsani." Mana namozdagi o'sha sajdadagi sharofat. Birodarlar, xulosa bo'lsin, farq bo'lsin. Kechagi hayotimizdan bugun o'zgarmasak, yaxshi tomonga o'zgarmasak, kechagi hayotimizdan bugun taqvo yo'liga yurmasak, ibodat yo'liga yurmasak, birodarlar, bu hali sinov hech narsa emas. Bundan ming battari kelishi mumkin. Kim ayta oladi, kelmaydi deb. Buni davosi nima? Faqat va faqat taqvo. Xudoga qaytishlik. Haromdan qaytishlik. Ibodatga bo'yin fafirru ilalloh Alloh tomoniga qochinglar deyapti. Ana shu bizga najot beradi birodarlar. Har bir joyda, har bir vaqt, mahalda, har bir zamonda ummatga, musulmonga birdan bir najot bergan narsa bu taqvo bo'lgan. Shuning uchun Qur'oni Karimda Xudodan qo'rqinglar, Xudodan qo'rqinglar, Xudodan qo'rqinglar. Bitta misol أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوبت عبارده خطالی گسته اولم خدا دان عذر سوریم من قاریه بس من قاره کلرم نه عذر سوریم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا يكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم